Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi videomizda o'rganish shahrimizda 4-dahada 4 qavatli binoni 4-qavatida 2 xona kvartira bilan tanishib o'tamiz. Bismillah, giramiz xonadonimizga. Kirgandan keyin koridor joylar keng, bu yerda прихожка место lari, chap tarafimizda спальня qismi, bu yerda hojatxona alohida, yumushxonasi alohida, azizlar, bu yoqda zal qismi, ya'ni гостиница joylashgan. Hurmatli vatandoshlar, xonadonimiz keng tushgan, xonadon отдельный bo'lgan 2 xona kvartira bilan tanishtirib o'tamiz sizlarni. Chap tarafdan boshlayveramiz, ya'ni plyusini 6 metrlik verandadan bor, oshxona 6 metrlik verandasi. Birimiz 3 4 razmerda tushgan спальня qismimiz ramkali qilib, chiroyli qilib yevro stilda remont qilganlar. Azizlar, remontini ham gap bo'lishi mumkin, аккуратный, chiroyli qilib remont qilganlar. Потолок qismi gipsokarton qilingan, lyustralar osilgan, gaz, suvdan muammosi yo'q. Dokument ham 100% tayyor, azizlar. Shundan e'tibor qilasizlar, yana chap tarafimiz bu yerda hojatxonasi alohida, аккуратный fonda, потолок qismi plastik bo'lgan. Yon atrofida bog'cha deysizmi, maktab deysizmi, yaqin. Azizlar, 2 metr 2 metr keladi farzandlaringiz. Bog'cha ham, maktab ham. Bu yerimiz yuvinishxonasi alohida, ya'ni kafeldan chiqqan, дымоход joylari bor, потолок plastik, high-tech eshiklar qo'yilgan. Bu tarafimizda oshxona qismi, oshxonani verandaga ko'chirganlar, bu yerda уголок larni qo'yib, chiroyli qilib ovqatlanadigan место qilsangizlar ham bo'ladi. Bu yerda demir котёл larni qo'yganlar, azizlar. Gaz счётчик lar bu yerda joylashgan. 6 metrlik verandasına ega, plyusini 2 6 razmerda tushgan, bu yerda ham registrlari bor. Buni tegi podval baland pol qilingan. Aynalari akfa plastik ramadan qo'yilgan, jalyuzlar ham o'rnatilgan. Azizlar, bu yerda yana кухонный mebellari, мойка, gaz plita, веща umuman ishlatmaganlar. Fartuklar ham qilingan. Ana endi zal qismini ko'zatib o'tsak, аккуратный bir chiroyli joy ekan, bir fayzli joylardan. Birimiz 3 10 5 60 kattalikda zal qismi bo'ladi. Zalimiz aynan железо osilgan, aynan tender registrlar, подогонник lari bor, gilamlar to'shalgan, ajoyib gilamlarda plyuntuslar ham o'rnatilgan. Narxi, azizlar, 389 million so'm. Orientirni aytib o'tadigan bo'lsak, 4-daha автодорожный kollejga yaqin yerda, yo'l ham yaqin, azizlar. 4 qavatli binoni 4-qavatida 2 xona kvartirani sotib olishibdi. 389 million aytib turibdi, azizlar. Dokument ham 100% tayyor. Remont ham чёткий, аккуратный, kelib to'g'ri yashayverasizlar. Gaz, suvdan muammosi yo'q. Bog'cha, maktab yaqin, magazinlar ham yaqin. Hamma o'ng'ayli, bozorlar ham bir adim yerda. Daytal Urdu universitetidan пешком borsangizlar bo'ladi, azizlar. Чёткий место da joylashgan ishining ikki xonali kvartiramizni e'tiborlaringizga havola qilamiz, azizlar. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Kommentariyada chiroyli fikrlaringizni qoldirib borasizlar. Joylarimizga baho berib, necha joyga kerak bo'lsa ham yozib qoldirsangizlar, shuning joylarni iloji boricha, qo'ldan kelgancha e'tiborlaringizga havola qilib boraveramiz. Hamma sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.